21 iyul, may, iyun, iyul, 90 kun bo'libdi. 90 kun holatida, lekin bunga yana bitta suv ichadi bo'lmasa, agar donga qoldirasizmi? Ha. Aprel bo'lsa, May, iyun, iyul. 90, 1 iyulda 90 bo'lsa, 100 kun, 110 kun hali bo'ldi. Bor ekan bu. Hali bor, bunga suvdan hali to'xtatishingizga bor. Bu 110 kun Danata bo'ldi. navimiz. Drakon navimiz. Adashdik, Danata. Mana bu bittasini ishlama, rozi bo'lasiz, aka. Mayli. Endi mana hozir васковка jarayonidan o'tdi. Ani do'konda ko'rsatuvdimi donni og'irligi. Mana bu hali yana suv oladi. Suv ichsa, bu yana ham og'ir bo'ladi. Hali mana endi силосный davrga уже endi kelyapti-da bu. Mana shu o'rta chizig'iga keldimi, silos tayyor. Silosga o'rsangiz bo'ladi. Bo'ldi. Bunga hozir agar suvni vaqtli to'xtatib qo'ysangiz, bu ertaga вес tez yo'qotadi. Ha. Buni silosga o'rmaysiz, don olib qolasiz. Bitta qo'yamiz. Ha, bunga через задний bari qo'yib yuboravering. Umumiy holati o'zingizga mana solishtirasiz, baribir necha yillik Yo'q, dehqonsiz, yaxshi, ekasiz. Yaxshi. Baylarni kengligi, bo'yini holati. Barglari ham keng-keng, silos ko'radigan bo'lsak. Ha, agar silos qiladigan bo'lsangiz, Yaxshi. silosga ham tanlash beradida. Mana початка ni standartligi bir xil. Bir xil hududlarda, dalada aylayapmiz, ikkitadan bergani ham bor. Но, asosiy baribir bitta, ikkinchisi Bitta. sizga shart emasda. Bo'ladi. Bittasini ham, o'zi ham yirik bo'ladi-da. Bunga endi rozi bo'lasiz, aka, bittasini oldik. Початка donni aylanasi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 14 15 16 17 18 ta ekan. 18 ta bo'lsa, bunga amafos bermaganmidingiz? Amafos, amafos nima kirgan? Amafos ekilganmi? Ha, amafos. Shamolli hisobiga yoki mol yurganmi bu yerda, mana bular egib yuboribdi-da. Qarang. Hammasini. Shamol, shamol, shamol. Shamolga ham. Lekin standart mana початка lar hammasida mana standart, okey. Bir xil початка. Yirikligi, kattaligi, lekin suvdan hali vaqtli to'xtatmang. Mana ko'p dehqonlar ham xatosi ham shundada. A, bo'ldi, bemalol уже suv to'xtataman deydi, lekin bu hali, mana qarang, mana shu sariq mana chizig'i boru. Aha. Bu chiziq o'zi pastga tushadi. Pastga tushgandan keyin doningiz boru, mana uchini olasizda, To'q bo'ladi. qizg'ishroq, to'qroq bo'ldimi, suvga to'xtatsangiz bo'ladi. Ha. Oq bo'lsa, bu hali suv oladi, вес i yana oladi. Buni hozir vaqtli, misol uchun, mana shuni ham eksperiment tarozga qo'yingda, 10 kun, 15 kundan keyin вес ini qochishini ko'rasiz. Endi tasavvur qiling, katta dalada Shunday. vaqtli suv to'xtatsangiz nima bo'ladi? Bo'ldi. Yana qo'yamiz. Buni olib olasiz, endi molga berib olasiz. Bo'ldi. Bekor bo'lib tashlab olmaylik. Drakon navimiz, ko'ringlar, holati bo'yicha, початка si bo'yicha sizlarga tavsiya qiladigan narsamiz mana shu drakon. Початка ni kengligi, yirikligi, standartligi, baylarni yirikligi, hammasi. Ha, biz keyin so'rab oldik Bu yerda quyosh dehqondan, to'sib bu qo'ymayaptimi? Drakon emas, Danata edi. Man hozir kompyuterdan ham ko'rdim. Yon tomonidan ko'rsatsam Toyir aka bo'ladi. bizadan Danata navini Bu olganlar. yerda orqada quyosh borda. Bu drakon emas, bu Danata. Makkajo'xorini joylashuvi o'sha katalogda, rasmda ham xuddi shunaqa. Biri o'nda. Mana hammasida standart bir xil, bittadan beryapti. Mana ichkariga bu yoqqa ham kirsang ham, просто orqa tomonga qilsam, quyosh borda, quyosh to'sib qo'yapti. Mana standart hammasida. Bo'yni balandligiyu hammasi. Yirik yirigiga ham boya yiqilmagan lekin. Ani bir xilli, endi bilasiz-ku, bir xil fermerlar, firmalar bor. Tayyorgarlik qilib, birinchi dalani aylanib, yaxshiroq joyini ko'rsatib, bizni mana xolis, mana Toyir aka, o'zingiz baribir pulga sotib olgansiz. Shunday. Sizga misol uchun qanaqadir подход qilishdi, aka, mana bunaqa devoring, eshitganmanda, dehqonlar aytadida, mana bunaqa devoring. Yaxshi, yaxshi. Mana xolis Zo'r. Dalani hozir kamera yoqilgan, standartlik. Ichkariga hech kirdingizmi? Ichiga mana bu kiryapmiz. Mana shu hozir xohlasangiz ichkariga, man yaqinda ham bitta dalaga bordim. Bir xil, bir xil. Bir 20-30 metr ichkariga kirsangiz ham standart bir xil. Bir xil. Ya. Ani unaqa narsasi yo'q. Dalani chetida katta bo'lib turib, ichkarida kichkina degan narsasi yo'q. Bir xil standart. Bu yog'iga faqat sizdan bitta talab qiladiganimiz, nam ushlab bering. Nima u? Nam, yerda namlikni ushlab Ha, bersangiz, nam. ha. Bo'ladi. Chunki vaqtli to'xtatib qo'ymang demoqchimanda, bu hali вес oladi. Qarang. Mana shu вес olsa, hali ancha beradi-da, xudo xohlasa. Bu yog'iga уже ishish kerakda bu. Suv bilanda bu yog'iga. Ana, standartligi hammasi. Yaxshi, ha? Drakon, ha. Tag'in ham "друг" desa, Abdurahmonga "друг" desangiz, uchib keladi-da keyin o'chirib.